Kuniga 2,5 kilodan semiradigan порода Sharolel порода. Bombasi. Go'sht yo'nalishi bo'yicha chempioni limuzin bilan Angus yo'lda qoldi уже. Bugungi порода Sharole. O'cha dahshati. Lekin qimmatroq, to'g'ri. Lekin bitta videoni ko'ringlar. Qanaqa o'zgarishini, Sharolel порода dan qanaqa go'sht yig'ishini bitta ko'rib maza qilinglar. Bu videoga like bosib, buqaga qiziqadigan hamma tanishlaringizga bu videoni yuborib qo'yish esdan chiqmasin. Порода larda eng dahshatlari. Keyingisi, xudo xohlasa, бельгийский bo'lishi mumkin. Спортивный порода. Yorib yuboradi. Chempionmi chempion. Sharolel порода. 5 ta g'unajin, 5 ta buqa. Hozircha shunaqa. Kelishib qolsak, bular hammasini olamiz. Mingtali ferma, mingtali. 450 rubldan живой вес ga sotaman deb 5 ta g'unajin bilan 5 ta buqasini tashladi. Просто так bomba. Любой bir partiyaga qo'shib olib ketishingiz mumkin. Минимальный заказ 30 ta, вообще так 60 ta bitta mashina yuboramiz. Buni tan narxi 400 kilogramm живой вес ga ega 180 ming rubl bo'ladi. Tan narxi. 5 ta buqa, 5 ta g'unajin, akalar. Вот. Общий 10 ta получается. Bombasi, bilasizlar. Eng zo'r порода Sharalel порода. 45 ming rubl расход i bor, общий 225 ming rublga O'zbekistonga borib tushadi.